Barchaga assalomu alaykum. Bugungi videoda biza zombi apokalipsni olamiz qani boshladik. Mana bizada narsalar bor, lekin bizlarda oziq-ovqat yo'q. Shuni esa biza olib kelamiz. Granatadan bizga bitta kerak. Hozir ko'chaga bitta portlatib yuboramiz. Bu yerda tursin. Va bu mana bu hozircha yetsa kerak va bitta qalqon olaylik. Tamam, hozircha tamam. Bitta granata portlatib yuboramiz. Yo'q. Yo'qol yaramas. Do'stlar, o'tib tashay. Yo'q. Mana. Yey. Do'stlar, tezroq o'ldir. Mana. Yaxshi. Ot. Axir nima uchun granata otib bermayapti? Yo'q. Yo'q, mana zombi bolasi. Yo'q do'stlar, o'ldirish kerak. Tak. Bilan cho'pish kerak do'stlar. Biz oziq-ovqat topishimiz kerak. Tezroq do'stlar. Ay. Mana bular qattiq shunday. Joni ham ko'p. Tezroq yo'qollaring. Mana senga. Yaramas. Mana senga. Mana. Yo'qol yaramas. Yo'qol yaramas. Yo'qol. O'tamiz. Mana do'stlar, tezroq o'tish kerak. Mana yaramas. Buni qilishla qo'rqib o'raman. Yugurdik do'stlar.
Yo'q. Bo'lmaysiz ekan olib. Meni qornim esa ochib ketdi. Bitta oltin olma yesam bo'lmaydi. Yemasam bo'lmaydi. Tak. Solamiz. Buni ham mana bo'ldi. Tezroq mana yedim. Bir mana hammasini oldim. Yugurib uyga kirish kerak do'stlar. Tezroq. Mana endi oziq-ovqatlar bizda do'stlar. Oziq-ovqatlar bizda. Mana bu tatem o'zimda turadi. Tatem amali kerak bo'lib qoladi. Bitta non yeyay qani. Qo'yamiz. Bunisini ham qo'yamiz. Do'stlar, o'zi nonni yeymiz. Ebe, o'zi nonni yeb olay. Ana yedim. Do'stlar, tak narsalarimizni yechamiz. Tak, bu narsalarni qo'yamiz. Mana shunday, bularni ham sig'mar ekan bu yerdan. Bularni olamiz, yana o'rniga bularni solib qo'yamiz. Mana bitta dinamit o'zimda turadi. Narsalarimni kiyib olaman. Mana narsalarimni kiyib olaman. Bu temir ham tursin. Men bu yerga tashib o'raman bularni. Mana buni ham tashib o'raman. Do'stlar, bu videoning oxiri edi. Agar video yoqgan bo'lsa, kanalga like bosing. Ammo bu qisqa bo'lgani uchun uzr sizlardan. Buni hali 5 qismgacha men chiqaraman. Bu esa birinchi qism edi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Men sizlar bilan chaqmoq xarakter bo'ldim.